İnsonga hadya berish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabi sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Bizning do'kondan Qur'oni Karim, kitoblar, joynamoz, tasbih, Zamzam suvi turli to'plamlarni topishingiz mumkin. Agar siz musofirda bo'lsangiz, sizning nomingizdan uyingizgacha borib tabriklab berish xizmatlarimiz bor. Ota-onangiz, yaqinlaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tiboringiz bilan shod eting. Ha, aytgancha, bizda narxlar hamyonbop. O'zbekiston bo'ylab uyingizgacha bepul yetkazib beramiz. Murojaat uchun 95 kodi bilan 005 38 38. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Yakshanba, 22 yanvarda sizlar bilan Andijon mashina bozorida diydor ko'rishtiribmiz jigarlar. Bitta-bitta like'larni bosib qo'yasizlar. Nexia'lardan hozir imkon qadar ko'rsataman. Iloji bo'lsa asarta video qilaman buni, sababi ko'pchilik Cobalt Gentra'dan ham so'ramoqda. Mokrisidan so'raganlarga mana akalar, Mokrisidan. Sons gibrid ekan motor, gazlari bor. Aka, 4 ta petnosi bor dedingizmi? 4 ta detalda mayda-chuyda petnolari bor. Ositlar o'ziniki, yili 2014 akalar, konditsioneri bor. Qancha yurgan? 235 ming yurgan mashina. Hadoy motor, rasvoti yo'q mashina. Aha, qayerdiki bu? Marhamatdiki. Marhamatda mashinasi, Marhamat tumanidan jigarlar mana. Ko'rishlar mumkin holatlarini. Petnolari ham ko'rinishi. Padranglar ukam zo'r deya, pavorot nechalari, tonirovkalar bo'lgan salonlar mana sizlarga holati. Akalar, past tomonlarini ham bitta ko'rsating. Ichlari akalar. Ko'ringlar. O'zi haydab yurgan mashinami bu? O'zlariniki, o'zlarining nomida dehqonchilik do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi, holati. Petnolari bor ukam xolos deyapti. Oldi, orqa pechat. Mana orqa tomonidan ham ko'rinishi, holatlari. Ko'raverasizlar akalar. Xo'p, 14. O'ng tomonidan ko'rinishi holati. Jigarlar, chap tomonidan ham ko'rinish holatlari. Hamda avtomashina sizlarga mana demokrat qatib qopda pokega aka. Zapas balon choklari. Yaxshi, puli qancha buni aka? 7200 akalar, kamini qilib kelishtirib beramiz. Bank ham qilib berasiz. Variantchi variant. Variantga kelisha olmaymiz akalar, bankga kelishamiz. Qildim aka, bir marhamatlilar, o'zimizda qolsin mashina deb. Qanchaga bermadingiz? 6,5 teparoq berishdi. 6,5 teparoqga berilmayapti akalar, murojaat qilib olib ketamiz. Nomeringiz aka? 90lik. Aha. 529. 529. 9006. 9006. Akalar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bozoylar bersin. 2010-yil ishlab chiqarilgan kapotda bir qarash, krilolarda bor, sapachogida bor ekan deyapti. Avtomashinasi bir qator tekshirtirib olishi gapirilishaverasizlar jigarlar. Motorini yangi qilib qo'yganman demoqda. Oppoq Nexia 2. Xo'p, akalar. Ye, ochib qo'yasiz endi aka. Dokumentlar joy-joyda. Hadavoylarichi? O'zlarini xolasini nomi deykan do'stlar. 1.6 gidravlikalari bor. Do'stlar, salon luksmi? Ha, luks. Luks salon. Do'stlar, bez konditsioner 1.6 luks. Ha. Olti tomon manolar yechilmagan aka, ositrlar. Ositr yechilmagan. Ko'rayapmizlar, yangi germetiklar, motorlar qilingan ukam deyapti. Xudo xolasa, necha pulga tushdi motor? $420 akalar motor qildirib qo'yibdi ekan. Shubi olgan odam mazasini qilib minishga akalar. Mana balonlarini ko'ramiz, avtomashinaning holatlarini, ichki salonlari jigarlar ko'rishlar mumkin. Linonim, pulik holatlari, mejgal pullari bor do'stlar. Ruldi ham cruiser rolmi u, qanaqa rol? Chevrolet Cruze roli, ichki salon, patolog. Va do'stlar, ko'rdinglar holatini. Qayerdiki dedingiz aka mashina? Zenlamosti mashinasi. Do'stlar, bu qulf ekan. Balonlarimiz mana sizlarga holati. Eshiklari shunka. Tomlari chi tomlari. Mana do'stlar, orqa tomondan ko'rinish holati. Benzin yuradi. Do'stlar, hozir benzindamiz. Bosib qo'ying orqani. Metan gazi bor, benzin yuradi. Mana do'stlar, orqa tomondan ham ko'rinishi. Temir metan gaz balon, zapas balon, o'ng tomondan choklari, chap tomondan holat ko'rinishi. Do'stlar, ko'rishingiz mumkin, damkrat va muzlab qoptakalar pokaga tortsam sinadi, shuning uchun tortmadim. Kelaverasizlar, gazlarimiz temir.
gazoprofilar hali ishga tushgani yo'q jigarlar. Shuning uchun hozir pashti hamma mashina benzinda yuribdi. Pul qancha buni, aka? 5800 jin degan bor. Variantgachi. 4000 puli bo'lsa beraveramiz. 4000 puli bo'lsa beraveramiz. Barter? Barter yo'q. Barter yo'q, akalar. Variantga 4000 puli borgan beramiz. Gap so'z yo'q. Aka? Bozor qildim buni. Ana uydachi o'zingizlarda. Nomeringizni aytib qo'yinglar. 97-165-85-45. 97-165-85-45. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Birodarlar telefon qilib alohiga chiqib olib ketamiz. Gumbillatib bosinglar like. Yana bitta nek. Hurmatli akalar, opalar, orangizda migratsionniy kartani yangilash uchun Qozog'istonga kirdi chiqdi qilish niyatida yurganlar uchun Mahmudjon kanalidan chegirmalar asosida sizlarga Ustarex, Hyundai, Elantra kabi mashinalarda do'stlar, 6 o'rindiqli mashinalarda, komfort mashinalarda chegaraga kelib chiqishingizni ta'minlab beradigan akalar nomerini taklif qilaman do'stlar. Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, jigarlar albatta 500 rubl skidkalari bor. Rahmat, klass bosib qo'yinglar. Nexia bir akalar, ko'ringlar, 2005-yil ishlab chiqarilgan. Avtomashina kraskalari ham u yerda bu yerda bor deyapti. Stalnoy svet mashina. Ko'rishlar mumkin holatini. Balonlarimiz mana sizlarga akajonlarim, kalpoylari, polni avtomashina holati, ko'rinishi, kirrani holati, ichlarini ham ko'rinishlar. Hamda avtomashina mana sizlarga bu tomondan ham bir qator ko'rib qo'yinglar. Oldi tomon istaralarini deydim. Kraskasini ham deyapti, bir qator tekshirtirib oladi. Dokumentlar muammo emas. Mashina benzinga yuradi, sabab benzinni yuribdi hozir hamma mashina. Hozir motorlarini ham bir qator ko'rsataman akalar. Kelaverasizlar. Motorlari son strambler motor, gidravlikasi, antispress, podranik, choklarini ko'ringlar, gazlarimiz va bu tomondan ham ko'rinishi holatlari. Oldi sitrlarini ham bir qator ko'rib qo'yasiz akalar. Akamizdan so'rab qo'yaman hozir, motor qadovlar qanaqa deb. Mashina suvoz benzin yuribdi-kan. Gazi bor, mashinada metan gaz. Aka, yurish turishi qanaqa? Motor qadovoy korobka. Motor qadovoy korobkasi zo'r. Yurish turishda kanchilik yo'q. Oldi sitr chechilganmi? Yo'q, yechilmadi. Qayerdagi mashina? Asaka. Asaka. Orqa ochilmagach bitta ko'rsatib qo'y. Kalta ochilsa beraveraman o'zim. Nima qolaman? Muzlab qolib chekir, aka bu. Pulu qancha o'zi puli? 4500 akalar kamini qilib beramiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Variantga bormi? Barterchi barter. Barterga gaplashamiz agar variantga yo'q 4500 kam bor. Telefon nomeringiz? 90li. 766 11 15. Akalar telefon qilib olib ketamiz sizlarga Nexia 1 Stalnoydan. Orqa tomonda akalar bitta krilada xolos bor kraska, yili 2015, 1.6 lux konditsioner. Ko'rishlar mumkin full variantidan. Oldilari pechata aka. Qayerdagi mashina? Mashinani hamma yo'g'i pechat akalar, buloshini mashinasi. Buloshdan ham oxirgi bozorlarda bo'lsa juda ko'p mashina chiqyapti. Mana ko'rishlar mumkin holatini, avtomashinani bu tomondan podramniklari, choklarining ko'rinishlari, holati, motorlar. Yurgani qancha? 110 ming yurgan akalar. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r, xudo xolasa. Gaz quysa bo'ldi akalar. Olib gazini bosib minib yursalar bo'ldi, mana. Afshipka ko'tarib tushirgich, linonum, polik, sideniya. Ichlari tarpeda do'stlar. Orqa tomon patologlarining ham ko'rinishi va stoykalari. Full variantidan so'raganlarga xuddi mana shu full varianti bo'ladi. Ko'pchilik mokridan so'ragandi. Ana ko'ringlar, buloq boshini mashinasi. Xudo xolasa kelaverasizlar. Yaxshi, orqa tomonlarini ham ekam deganlarga. Orqa o'z ashetdan bosilarmidi aka? Bosib qo'yinchi. Ha, bo'ldi aka. Pollari qanaqa pollari? Hamma yo'q zo'r. Puli qancha deyapsiz? 8000 akalar kamini qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar, variantga, barterga faqat naqd kam. To'lka naqdga gaplashamiz. Telefon nomeringiz? Tak, 97li. 97. 99 90. Birodarlar, murojaat qilib olib ketasizlar. Bemor Mahmudjon kanalidan oldim deyishdi. Unutmanglar, o'zining egasidan 2015 1.6 fullidan akalar. 20% kraskasi bor. Yili 2014 akalar. 1.6 konditsioner. Luxmi salon?
1.6 lüks kondisyoner deganlar ko'rishlari mumkin avtomashina. Podravniklarni ham holatlari, ko'rinishlari, ichlari. Yurgani qancha buni? 232 aka motor, hadavoy, korobkalari yaxshimi? Balon, balon uchun pultlari bor aka, balonlar ukam yangi deyapti, 3 kun yurdik deyapti. Ichlarini ham mana sizlarga holatlar. Nuni makalar ko'lik rullarni ko'ryapsizlar. Malibu ukam deyapti, video registratorlari bor ichlari. Patolog holatlari. Ko'rasizlar, 200-300 ustida yurgan mashina demoqda. Ha do'stlar, ana ko'ringlar bu tomondan ham. Nexia 2 so'ragan birodarlarga tanirovka arz qilingan. Temir metan do'stlar, chap tomon mana sizlarga ko'rinishi. O'ng tomondan holati jigarlar. Pollarni ham ko'rishlar mumkin holatini bu tomondan. Ichki holatlari xudo xolasa behijolat demoqda. Boy aka puli qancha? Pulini 670 kerak. 6700 kam bor. Variant chaqa. Telefon nomeringiz. 95. Aha. 526-0806. Bartirchi bartir. Bartirga maslahat qilamiz. Atak ko'proq naqd bo'lsa ukam deyapti, yaxshi bo'lar deyapti. 14 6700 kami bor. Murojaat qilamiz. Xo'p, jigarlar, tayyor banki bordan. Zakazga, zakaz diskalari bilan anchadan beri o'z ko'rsatmadim banki bordan. Bitta hozir akalar chiqib qoldi, ko'rsataman, qaranglar. Ko'ringlar-da, avtomashinaning birinchi o'rin turishi. Holati. Yili necha aka? 9. 2009 1.6 akalar gidravlikalari bor. Avtomashina ana sizlarga patranniklar. Kraska qanaqa o'zi? 40%. Kraska 40% akalar. Yurgani qancha? 816. 816 ming yurgan. Motor hadavoylari. Motor hadavoylari joy-joyda do'stlar. Balonlarini ko'ringlar. Avtomashinaning ichki salonlari do'stlar, linonim qilingan. Eshiklarimizning holati. Do'stlar, stoykalarni ko'ryapsizlar. Ichki ko'rinishlari, torpeda, magnitofon, orqa tomon, patolog do'stlar, holati. Xudo xolasa ukam yaxshi demoqda. Va jigarlar orqalari muzlab qolgan. Bu tomondan ham ko'rinishlari, orqa tomonlari ana sizlarga holati. Ko'rasizlar akalar. Aka, bank bilan beraverasiz. Qanaqa dokument bo'ladi? Davensi bo'ladi. Do'stlar, sambuferlari bilan ko'ryapsizlar, gazlari bor, temir metan, hozir benzin yuribdi hamma. Prostoy gazi ham bormi ichida? Prostoy davlat Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz, do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjonning shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. Davangiz bilan berasizmi? Banki 1.5 ming bor. 1500 dollar banki bor akalar. 2500 kami bor deyapti. Banki Grand Max mikrokredit ekan. Ana do'stlar. Bu deganda 2023 yilda pul to'lanibdimi bu? Ha, to'lanibdi. 13-chi kuni to'lanibdi. 14-chi fevraldan birinchi to'lov boshlanib 2,091,000 dan. Bu yerdagilar 13-chi 06-oyda 24-chi yilda eng oxirini to'layapsizlar. Shunda 2500 kam bor deyapsiz. 2500 kam. Bankni o'zingiz uzvasa. Bankni Liboy viloyatiga beraverasiz? Beraveramiz. Beriladi. 12 viloyatga beraverasiz. Do'stlar, Liboy viloyatidan kelasizlar, prostoy davernes qilib mashinani olib ketasizlar, bankni o'zgandan keyin akiga murojaat qilsanglar jigarlar. Yestichoy degan joyga oxirida gaplashaveramiz. Telefon nomerlarini hozir aytaman. 2500 dollar kam bor. Tikoda puliga olib ketaverasiz. Nomeringiz aka nechchi? 99. 989-93-05. 989-93-05. Bozor qildimi buni? Yo'q, hozircha qilishgani yo'q. 2,5 ming kam bor aka. Bankda plus puli bor. Aloqaga chiqamiz. Bilasizlarni bosaveramiz aka. Qopdi? Yaxshi. Xo'p, yili nechchi buni aka? Qop qorasidan 2009 akalar. Ko'ringlar, kraska qanaqa? Kraska bitta eshikda bor. Bitta eshik, nariy tomondami? Oldilari, kirillari bechata? Oldilari, kirillari o'ziniki radnoy pechat jigarlar. Yurgani qancha buni? 470 ming yurgan akalar. O'ziniki avtomashina. Mana sizlarga balonlarining ham holatlari, ko'pachoklari va xudo xolasa ichlarini ham ko'rsataman sizlarga. Mana salon qismlarimiz ko'rinishi.
Linonun polik çıkıp şu joyları. Eşiklerimiz dostlar görürler. Lüks kılıngan. İçlerini hem görmüş halatları. Patologları. Yaşı. Halatları. Balonları. Nasıl bir? Tanın ki bir? Gel selamun aleyküm. Çarçamaşsın. Rahmet. Dönçün seki. Böyle attın mı yapılar? Haa maşetler de yürüp buzu. Bro altakalar. Gidralikaları bor ha hafta maşine. Ha sizler gel usul litrları. Oldu piçeddi yaptı. Motor çeke. Yol yürü mü? Yemeydi. Yemeydi. Tadavoy motoru ge cevap akeler. Kör uğraslar. Hafta maşine bu tamamdan hem eşilerin bir kotor açı. Paslarını hem ki canım korsat digenler ki bana. Baskı tamamen korunuşu kısımları. Bağlatları yakşı. Ha cigeller görüşler mümkün. Temir metan. Bolları. Uyda bor. Baskı. Aha. Uyda bor ciyan deyapti. Yetişib qo'yganmiz xolos deyman. Bolalarni mana ko'rib olishlar mumkin. Pulini qancha deyapsiz endi bir? Kelishtirib aka. 5300 kam bor. Variant qachi? Variantga bank qilib beramiz. Variantga agar bank qilib beramiz. Naqdga 5 pasda bitadi. Maslahat qilamiz. Oqi necha yili? Oppoq do'stlar yana bitta 2011. Kraska qanaqa kraska? Petnolari bor. 20% nima? Petnomi? Yurgani chi aka? Yurgani 400. Yurgani akalar 423 ming. Mana salonlarimiz lüks. Bu tomondan ham. Aka oldi orqani tortib qo'ying iltimos. Dokumentlar javob aka bu mashinalarga. Dokumentlar. Javob deyma. Attestchi. Aha. Attestchi. Ming bo'ldimi yo? Aka oz qoldi, xudo xolasa. Bo'lib ketadi. 455 ming. 355 ming degan. Mana aka. Ko'ringlar. Xudo xolasa aka bu yil 1 million qilamiz. Uxlamasak uxlamaymiz, lekin 1 million qilamiz. Puli qancha aka buni? 6200 akalar kamini qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar jigarlar, bemor aloqaga chiqaveramiz. Xo'p. Bu tirikchilik nadagi dehqonchilik do'stlar. Ana ko'rishlari mumkin holatini. Bu tomondan ham ko'rinish akalar. Bank qilib beraman deyapsa bularda? Bartirchi, bartir. Bartir devoga bo'laveradi. Mana akalar, xohlang oqini oling bu tomonda, xohlang akalar qorasini oling, xudo xolasa. İkisi ham ukam deyap teshirtirib olaverar demoqda. Nomeringiz 99 635 1967. 635 1967 99 kodi bilan birodarlar murojaat qilaverasizlar. 635 1967. Sağ bo'ling aka. 2009 akalar atrofda kraskalari bor ukam demoqda. Kelaverasizlar. Yuryoni qancha bo'y aka? 120 2000 bu yo 1000? Evet. Birinchi pozitsiya 420 ming yurgan. Mana sizlarga oldi tomondan ham ko'rinishi, holatlari oppoqqina. Do'stlar, motorlar. Rasxod qanaqa bo'y aka? 1.8 motor agar xudo xolasa hech qanaqa ukam rasxodi yo'q demoqda. Go'zal mashina demoqda. Hamda avtomashina mana sizlarga salonlarimizni ko'ringlar akalar. Pultlari bor, avtomashinaning salonlari. Linonim, chixol akalar. Polni lüks salon, afshipka o'rindiq sedanlari ko'ryapsizlar. Ichlarini ham holati, patologlarini ham ko'rinishlari yaxshigina. Tonirovkalar qilingan do'stlar. Chiqib shu joylarini ham ko'ringlar. Yaxshi, xudo xolasa ukam pulini ham chiroyli qilib beraman demoqda. Voyka orqani ham bosib qo'ying. Orqa tomondan ham ukam ko'rinishlari deganlarga hozir ko'rsataman orqa tomonlarini. Hali bitta qizi bor, hozir ka bo'lsa, bitta qizi. Aha. Bu bolani ham qo'shib berib yuboraman. Bo'yda ham ish qilib? Bo'yda ham ish qilib. Mana aka. Dadajon deb yurib yashaveradi shu odam. O'tidan kirib, suvdan chiqib. Yuboraman. Og'irini yengil qilding. Puli qancha buni? 7.5 kami bor. Akalar 7500 kami bor. Variant yo'llari-chi? Variant emas, naqd sotaylik. Variant emas, faqat naqdga akalar. Bo'laveradi. Barter qilaverasizlar. Barterga gaplashaveramiz birodarlar, murojaat qilasiz. Aslida ham olib barter qilaveramiz mana shuni. Telefon nomerini ayting. Yolg'on gapirgan yaxshi bola bo'lsa shuni. 94 063 87 87 87 87. Do'stlar, shu nomerga murojaat qilsangizlar, xohlasangiz mana oppoq Nexia ham turibdi, keyin ariyada Mokri ham turibdi. Bularni juma kuni obzorini ko'rsatganman, ko'rmaganlar uchun degan joyiga. Kelib, akalar ko'rib, olib ketaverasizlar.
Şu bilen birinci kısım akayarını koyasak yetti. Klaslarda basıp koyamız. Yürüp düz deyken gaz yok olsa yani. Gaz yok, maşına gelmiyor, adamlar gelmiyor gaz. Yaşken bu yaşken ben kütü ölemiyiz. Hayır, 5 metre.